Assalomu alaykum. Tengsiz TV kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Videolarga like bosish shart emas, chunki biz like uchun ishlamaymiz. Yaqinda videoda ommalashgan ko'chatni soxtalashtirgan mahalla raislariga chora ko'rildi. Hozir shular haqida sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Ko'chat ekishda soxtalik qilganlar lavozimidan olindi. Joriy yilning 26 noyabr kuni Namangan viloyati Pop tumani Sang qishlog'ida mahalla raisining ko'rsatmasi bilan ko'chat ekish jarayoniga soxtalik bilan yondashilgan. Ushbu holat yuzasidan Bog' ko'cha mahalla raisi Q. Ochildiyev, mahalla raisining o'rinbosari M. Akbarovga tegishli chora ko'rildi va egallab turgan lavozimidan ozod etildi. Shuningdek, mahallada olib borilgan ko'chat ekish ishlarini nazoratga olmaganligi uchun tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i E. Asqarovga hayfsan e'lon qilindi va bu ishni qayta qilmaydigan bo'lishdi.